Samarqandda Isuzu yuk mashinasi va Gentra ishtirokidagi yo'l transport hodisasida 2 kishi vafot etdi. Voqea 16-sentyabr kuni tongi soat 7:00 Paxtacha tumani hududidan o'tgan M37 Samarqand-Buxoro avtomobil yo'lining 139-kilometrida yuz bergan. 26 yoshli haydovchi o'zining boshqaruvida bo'lgan Isuzu yuk mashinasini Navoiy viloyati yo'nalishi bo'yicha boshqarib ketayotib, old tomonidan harakatlanib kelayotgan 53 yoshli haydovchi haydab ketayotgan Gentra'ning orqa tomonidan urib yuborgan. Oqibatda Gentra'ning 70 yoshli yo'lovchisi tan jarohatlari olib, hodisa joyida vafot etgan. Gentra'ning yana 2 nafar 68 va 42 yoshli ayol yo'lovchilari turli darajada olgan tan jarohatlari bilan tibbiyot birlashmasining jonlantirish bo'limiga yotqizilgan. Ammo ko'rsatilgan tibbiy muolajalarga qaramay 68 yoshli ayol vafot etgan. Yo'l transport hodisasi yuzasidan Jinoyat kodeksining 266-moddasi 3-qismi A bandi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.